أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. بگن سیزدر نینگه اعتبارنگیزگا حواله قیلادیگنمیز سحر حسد و کوز تگیشیدن حمایه بولگن بر سرلی دعا حقیدادیر. O'zi qisqagina duo bo'lib, buni doimiy o'qib yurgan kishiga hech qachon sehr va ko'z ta'sir qilmaydi inshaalloh. Ba'zilarda doimiy dushmanlik qilib jodugarlarga tinimsiz qatnab turuvchi ziyonkori bo'ladi. Undan qutulib xotirjam bo'lishning chorasini topa olmay qattiq qiynalayotgan kishilarni ko'ramiz. Zorlanib shu zolimlardan qutulishning chorasi bormi deya so'raydilar. Marhamat taqvo hamma tanglikdan chiqishning kaliti hisoblanadi. Chunki Rabbimiz o'z kalomida shunday marhamat qiladi. Bismillahir Rohmanir Rohim. Va man yattaqilloha yaj'al lahu makhrajan. Ya'ni kimki Allohga taqvo qilsa, uni tanglik va qiyinchilikdan chiqarur. Demak, taqvoda bardavom bo'lib, so'ng bu duoni har namozdan so'ng o'qib yurgan kishiga hech qanday ziyon ta'sir qilmaydi. Na sihr, na ko'z. Marhamat duo budur. بسم الله ورقيك من شر النفاثات في العقد ومن شر حاقد إذا حقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر ساحر إذا سحر ومن شر ناذر إذا نذر ومن شر ماكر إذا مكر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علماً